ustoz siz ilohiy sunnatlar darsliklaringizda insonlar har kuni har lahza allohning imtihoniga uchrab turadi dedingiz men hayotimda ko'plab allohning imtihonlarimdan yiqilganimni his qilyapman va bundan qattiq nadomatdaman men nima qilishim kerak bismillah vassalotu vassallam ala rasululloh hiyobad inson bu to'g'ri yurishlik uchun birinchi o'rinda ilm o'rganish kerak mana birinchi nozil bo'lgan surada alloh taolo nima dedi ar rohman iqro bismi robbikalai iqro deb keldi o'qi deb keldi masalan o'sha birinchi sura nozil bo'lgan surada iqro deb keldi keyin ham ar rohman allamal qur'an holaqol inson allamahul bayan alloh taolo allamal qur'an qur'onda ta'lim berdi xolaqodan oldin aytyapti ta'lim berishlikni insonni yaratdi va yana unga allamahul bayan unga bayonni o'rgatdi deb yana aytyapti bu deganiki ilm go'yoki xalqdan oldin ham ilm kerak degan bu ishorada bu bizni har qanday holatimizga ilmga muhtoj bo'lamiz ilmsiz ibodat bo'lmaydi ilmsiz toat bo'lmaydi ilmsiz inson hech nima qilolmaydi ilmsiz himmat bo'lsa bu bu fasod bo'ladi agar ilmsiz inson bir joyga o'tirib agar bir xalqni boshqaraman yo bir narsa qilaman deb ilmsiz harakat qilsa albatta bir zulmga bir xatoga yo'l qo'yadi hatto toat ibodat qilayotgan odamlar ham agar ilm bilan qilmasa albatta xatoga yo'l qo'yadi o'shaning uchun inson hayotida har lahzasida ilmga muhtoj bo'ladi ilm o'rganishlikni tavsiya qilamiz ilm o'rganishlikni iloji bo'lmasa ahli ilmlarga ergashishlik kerak o'ziga o'sha ilohiy sunnat darslarimizda o'ziga ustoz topishlik hidoyat sunnatlari haqida gapirgan edik sizga nasihatimiz o'sha ibtilo sunnatlarini yaxshi eshitibsiz ekan yaxshi o'sha nima darslarimizda Ta alloh taoloni hidoyat sunnatlari haqida ham gapirganmiz shuni ham mukammal eshiting shu şu... savolingizga to'liq javob bo'ladi inshaalloh alloh taoloni hidoyat sunnatlari haqida aytganimizda olloh kimni hidoyatlaydi va nima uchun hidoyatlaydi bu ollohni hidoyatlashligi bir tasodifiy yoki bir xuddi dinor derhamlar osmonga sochilib kimni boshiga hidoyat tushsa o'shanga nasib qiladi bunga nasib qilmasa nasib qilmaydi degani emas bu olloh hidoyatini hikmati bilan ilmi bilan beradi allohni tavfiqi albatta o'sha loyiq joyga keladi agar alloh taolo bir bandaga tavfiq bergan bo'lsa bilingki o'sha odam ana shu tavfiqni ahli u hum ahlu taqva va ahlul mag'firo alloh taoloniga taqvo ahli alloh taolodan mag'firat qilishlik allohni mag'firati tushishlikka loyiq bo'lgan odamlarni olloh biladi uh, sahobalardan alloh taolo rozi bo'ldi qachon ularni qalbidagi narsani bilgandan keyin alloh taoloni rozichiligi ham ollohni tavfiqi ham o'sha loyiq joyga keladi ke agarda bir kishi agar o'zini tavfiqda emasligini ko'rsa bilsinki bu odam tavfiqqa loyiq emas o'sha uchun alloh taolo unga tavfiq bermadi vaqtni o'tkazishlikda tavfiq berilmagan bo'lsa farzand tarbiyasida tavfiq berilinmagan bo'lsa boshqa boshqa hayot jabhalarini har qanday qadamda agar tavfiq yo'qmi bilingki siz tavfiqqa haqli emassiz nima uchun bunday bo'ldi ekan nega palonchiga berib bunga bermadi nima uchun alloh taolo abu tolibni ta adashtirib uni o'g'li alini hidoyatladi hatto tirikligida jannatdan bashorat berdi nimaga abu jahl zalolatda o'lib uni o'g'li ikrima hidoyatlandi nimaga abu lahab to'g'risida la'natlab tabbatyada abi lahabi vatab surasi nozil bo'ldida salmon salmoni forisiy al habashiylarni alloh taolo hidoyatladi va ularga jannatdan xushxabarlar keldi bilolga rasululloh sallallohu alayhi vasallam jannatdan seni oyoq kiyimingni ovozini eshitdim dedilar nima uchun bu narsalarni yo hikmat bilanmi yo bular hammasi shunday bir uh, tartibsiz bo'lganmi albatta bu hikmat bilan albatta mana shu bilol salmon habbobib arad kim bo'lsa ana shular hidoyatga haqli hidoyatga haqli bo'lgan odamga alloh taolo hidoyatini beradi shuning uchun ham biz hidoyatga haqli bo'lishligimiz uchun to'g'ri imtihondan o'tishligimiz uchun bu tavfiq imtihondan o'tishlik bu tavfiq olloh tavfiq bersa o'tamiz shu tavfiqni olloh kimga beradi olloh tavfiqi bu hidoyatni uchinchisi agar eshitgan bo'lsangiz hidoyat to'rt xil bo'ladi deb aytgandik birinchisi hidoyatul amma bu butun hayvonlaru hamma narsaga kofirlarga beriladigan hidoyat bu mo'minu kofir hamma bir xil bunda masalan asalariga ta alloh taolo hidoyat berdi asal jamlaydi qushlarga hidoyat berdi tuxum bosib ochib chiqadi boshqa qiladi yashaydi bu hidoyat bu bu hidoyatda hayvonlar ham odamlar ham sherik butun koinotni alloh taolo hidoyatladi fahada qaddara fahada fesavva, qaddara alloh fahada olloh hidoyatla mana bu hidoyat hidoyatul amma ikkinchi hidoyat hidoyatul bayon bayon qildi bunda ham mo'min bilan kofir bir xil payg'ambarlar yubordi kitoblar nozil qildi alloh taolo firavnni hidoyatladi samudni hidoyatladi va amma samudu fahadaynahum hidoyatladik ular nima qildi fastahabbul ama fastahabbu ular ko'rlikni hidoyatdan ko'rlikni afzal ko'rdi o'zlari shu narsani xohladi fir'avn o'zi xohladi mana shunday tog'ut bo'lishlikni ammo olloh unga ulul azm bo'lgan musoday kishini yuborib unga xushmuomala bo'lgin yaxshi gapirgin dedi necha marta ogohlantirdi ularni qon bilan musibatladi chigirtkalar bilan bit bilan qurvaqa bilan to'qqizta oyatlar ketma ket keldi har payta oyatlar kelganda ular aniq bilardiki bu ollohdan bo'lyapti deb ey moso duo qil to'xtaymiz biz deydi muso alayhissalom duo qilsa bu balo ketsa yana orqaga qarab ketaverardi mana shunga loyiq odamlardi ular olloh subhanava taolo mana bu hidoyatda mo'min bilan kofirga teng tarqatdi hatto muomala bilan aytishlikni buyurdi xushmuomalalik bilan chiroyli bayon bilan hatto bu narsada yashirgan odamlarni la'nat bo'lishligini aytdi aytdiolloh taolo nozil qilgan oyatlarni ya'ni haqni yashiradigan odamlarni olloh la'natlaydi va la'natlovchilar la'natlaydi haqni yashirgan odamlarni shunchalik darajada haqni yashirish la'nat haqni bayon qilmaslik la'nat deb buncha katta la'natni aytganligi nima uchun alloh taolo hidoyatlaganligi uchun hidoyatni hammaga tegin aytishlikni pul olmasdan hidoyat qilishlik payg'ambarlarga buyurdiki hech hidoyatlaringga bir ajr so'ramanglar ayting sizlardan hech bir ajr so'ramayman mukofot so'ramayman faqat haqni bayon qilaman mana bu hidoyatul nima hidoyati bayon bu ikkinchi hidoyat uchinchisi hidoyati tavfiq mana bu hidoyati tavfiq bu imtihondan o'tish hozir savol beruvchimizni aytgan narsasi shuki imtihondan qachon o'taman kim o'tadi tavfiq bersa o'tasiz alloh taolo tavfiq bersa o'tasiz lekin alloh taolo kimga tavfiq beradi qanaqa sifatda bo'lsa olloh tavfiq beradi olloh tavfiq bo'lgan tavfiqqa haqli bo'lgan odamni hech qachon tavfiqdan ta mahrum qilmaydi salmonil forisiy dunyoni narigi boshidan hidoyatni istab kelib turib rasulullohni topdi lekin rasulullohni yonida turgan validb ug'aro abu lahab abu tolib abu jahl umayatialaf utbatrobiya hammasi mushrik bo'lib najas bo'lib o'lib ketdi bo'lmasa rasululloh bilan bir majlisda o'tiradigan o'sha qurayishni zadagonlari edi ular o'shalarga nasib qilmadi bu narsa nima uchun ular uni ahli emas edi bu narsa hammani ichidagi o'sha hidoyatga yuraman degan hidoyatil bayonni qabul qilishga bog'liq narsa bu agar hidoyatil bayonni qabul qilsa hidoyatil tavfiq alloh taolo tarafidan keladi olloh hidoyatlayman desa yo hidoyatlovchini sizni oldingizga olib keladi yo sizni hidoyatlovchini oldiga olib boradi alloh taolo qo'llaridan tortib shunday oldiga hidoyatni shunday olib kelib qo'yadi shuning uchun ham biz uchun eng muhim narsa allohni hidoyatiga ergashishligimiz bo'ladi buni sabablari bor bu uchun bir qancha bosqichlardan o'tishlik hozir bu qisqagina javobimiz bunga kifoya qilmaydi men bir ozroq ozroq eslatma bo'lishligi uchun aytayapman to'liqligicha o'sha hidoyat sunnatlarini yaxshi eshitish kerak unda ustoz tanlash va ustozdagi bo'lishi kerak bo'lgan sifatlar haqida gapirgan edik ana shu bilan inson to'g'rilikka e, qarab yuradi allohu alam